bizga bu juda ta'sirli bo'lgan holat bo'lganki, shu bitta qo'llarida yengilarini tortib harakatlanayotganlarini ko'rganmiz. Tahorat qilib, yengilarini tortayotgan paytlar ekan. Hozir bu oshxonangizda, opa? Ha, oshxona. Endi gaz holatlarda qanday qilyapsiz, opa? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli yurtdoshlar va saxiy insonlar. Mana siz sahiylarda bergan ehsonlaringizni o'z egalariga yetkazishda jamoamiz bilan xolis davom etyapmiz. Siz azizlarni haqqlaringizga go'zaldan go'zal miskinlar, bemorlar duolar qilishyapti. Hozirga kiradigan oilamiz ham bemorlik juda ayanchlik holda. Opamizda bemorlik bor. Turmushga chiqmaganlar bitta qo'llari ham yo'q. Shunaqa holatda kun kechirib o'tiradilar. Bizga bu juda ta'sirli bo'lgan holat bo'lganki, bir kelganimizda shunaqa narsaga guvoh bo'lganmiz. Shu bitta qo'llarida yengilarini tortib harakatlanayotganlarini ko'rganmiz. U tahorat qilib, yengilarini tortayotgan paytlar ekan. Qarang, bitta qo'llari yo'q, lekin bitta qo'lda shu tahorat qilib yengilarini og'zida tishlarida tortayaptilar. Allohdan umidlari bor, Allohning sinoviga sabr qilib o'tirgan bu opamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat Allohga shukr, aka. Salomatmisiz? Achami. Hammalaringiz yaxshimisizlar? Opajon, bu oyog'ingizga tusharmikan, necha razmeringiz? 38 ekan, 36 ekan. 36 ekan. Bormi kattaroq razmerimiz? Qarab ko'ramiz. Ha. Mana, opajon, buni ham. Rahmat, tanjonlar, sog' bo'lsin. Ha, bu ham tashasi ham bor edi ekan. Shozgina bo'lsa ham xarajatlarimiz bor edi. Bir qator xabar olaylik. Rahmat. Anchadan beri kelganimiz yo'q. Imoratlar boshlab olgan edik. Shu sabab hozgina o'zimiz bilan o'zimiz bo'lib qoldik. Bo'lsin qilayotgan ishlaring rivojini bersin. Aytganingiz kelsin, ilohim. Bu mashinaga ham bir ukamiz sabab bo'lib qolgan edilar. Qiynalmayapsizmi? Yaxshi bo'ldi. Xudo rozi bo'lsin, bir ukamiz shu holatni video qilib qo'yganimizda biz ham shu oilaga bir xursandchiliklarga sherik bo'lib qolaylik degan holda shu mashinani olib bergan edilar. Endi hozir gaz yo'q bu joylarda. Bormi? Ha. O'tin yoqasiz. Ha. Bo'ladi, yo'q, bo'lmaydi. Opa, ayting birorta bir kamchiligingiz bo'lsa, qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Hamma uni Allohga shukr yetarli bo'lib turibdi. Kamchilik bo'lsa aytaveraman. Mashalloh, mashalloh. Mana eshityapsizlar. Opamiz shunday holatda turib ham shukrda, sabrda o'tiribdilar. Bir kelganimizda shu tahorat qilayotganingizni ko'rib juda ta'sirlanganmi shunday holatda ham mana misol qanaqa holatda bo'lsa ham o'zi bu Allohning buyurgani. Bu farz bu. Hech kim bunga to'sqinlik qila olmaydi. Bu namozda Alloh buyurgan. Qushga harakat qilaman o'tirib bo'lsa ham. Mashalloh. O'sha holatda biz tahorat qilayotganingizga guvoh bo'lib qolganmiz. Hozir bu oshxonangizda, opa? Ha, oshxona. Endi gaz yo'q holatlarda qanday qilyapsiz, opa? O'choqda. O'choqda. Harakat qilaman da endi. Ha. Bog'iga shukr qilib. O'choqda eplab, gaz yo'q bo'lsa. Mashalloh. Harakat qilib o'tiribmiz endi. Bir akamiz mana farzand ko'rgan ekanlar, qiz farzand. Shunga boylarni, to'qlarni mehmon qilishlikni lozim ko'rmak, shu muhtoj oilalarga berishlikni bizga aytdilar. Rahmat. Biz sizdek shunday insonlardan xabar olishda xolis davom etyapmiz jamoamiz bilan. Biz jamoada insonlarda ham duo qilib turing. Shu ehson qilayotgan barcha ehson sohib sohibalarini haqlariga duo qilib turasiz, opa. Alloh bergan ehsonlarini Alloh dargohida qabul qilsin. Hammalaringni nima niyatlaring bo'lsa, murodi maqsadlaring bo'lsin, martabalaring ulug' bo'lsin. Shu akani ham nimaki niyatda ehson qilgan bo'lsa, Alloh dargohida qabul qilsin. Jannatlarda Allohim ehsonlari boshlariga soyabon bo'lsin. Hammalaringni murodi maqsadlaringiz bo'lsin. Amin. Sizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Tanjonlaringni sog' qilsin. Allohu akbar.